assalomu alaykum hammaga sobikitchenga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan olmali pirog ya'ni sharlotkani pishiramiz bu olmali pirogimiz ham mazali olma, ol bo'lib chiqadi va eng oson tez tayyorlanadigan to'rtlarimizdan bittasi bu to'rtimiz uchun bizga kerakli masalliqlar tacha olma 6 ta tuxum 1 piyla shakar va 1 piyla un kerak bo'ladi birinchi bo'lib olmalarimizni artib olamiz olmalarimizni artib yuvib to'g'rilab olganimizdan keyin kesib to'g'rilab chiqamiz qolipimizni tagiga qo'yib chiqishimiz uchun mana ko'rib turganiglardek olmani o'rtasidan bo'lib kesib chiqib shunaqa qilib kesib to'g'rilab to'g'irlab olamiz mana olmalarimiz ham tayyor bo'ldi endi buni qolipimizga qo'yib chiqsak ham bo'ladi mana to'g'ralingan hamma olmalarimizni qolipimizni tagiga qo'yib chiqamiz xohlasak hammasini bitta qilib solio ham bo'ladi olmalarni yoki mana shunaqa qilib qo'yib chiqsak ham bo'ladi oxirisida orqasini o'girganimizda ko'rinishi chiroyli bo'lishi uchun mana olmalarimiz tayyor endi xamirini tayyorlasak ham bo'ladi bizaga oltita tuxum kerak bo'ladi oltita tuxumni oq sarig'idan ajratib o'tirmaymiz shundoqlik bo'yicha chaqiz oq sarig'ini bittada qilib oltita tuxumimizni chaq bo'lganimizdan keyin ustiga bir piyola shakar solamiz bir piyola shakarimiz bu ikki yuz gramm bo'ladi endi tuxumni oq sarig'i va shakarni mikserimizga qo'yib yaxshilab ko'pirtirib olishimiz kerak to oppo massaga kegunigacha ko'pirib chiqishi kerak mikserimizni eng baland tezligiga qo'yib turib ko'pirtiramiz manda taxminan uch minutcha ketdi to mana mana shunaqa massaga kelgunigacha tuxumimiz ko'pirib tayyor bo'ldi mana shunaqa holatga kelishi kerak shunaqa bo'lgandan keyin bir pela unimizni solib yaxshilab aralashtirib aralashtirbomiz faqatgina lapatkachamiz orqali aralashtirishimiz kerak bo'ladi mikserga qo'yib aralashtirmaymiz yo'lmasam ishib turgani tushib ketib qolishi mumkin aralashtiryotganda ham bir tarafga qaratib aralashtiramiz mana xamirimiz ham tayyor bo'ldi xamirimiz shunaqa holatga kelishi kerak endi buni qolipimizga solsak ham bo'ladi xamirimizni olmalarni ustiga solamiz tobini solgunimizgacha duxovkamizni 180 darajada yoki 350 Fahrenheitga qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak bu olmali pirogimiz 40 minutda pishib chiqadi mana pirogimiz ham pishib chiqdi tayyor issiq ehtiyot bo'lamiz issiqligida qolipidan chiqarishimiz kerak qolipimni chetiga qalqoq qog'ozdan qo'yganman chunki biskvitim ishib toshib ketmasligi uchun endi buni listga tushirib olamiz orqasini o'girib chunki olmali tarafini usti qilib to'g'rilashimiz kerak bo'ladi tortimizni hidi zo'r bo'lib chiqib kelyapti olmalarni hidi bilan mana hozir ustini ko'rasizlar sekin astali bilan kalka qog'ozni olib tashlaymiz yokida olmalari shilin chiqishi mumkin mana olmali pirogimiz ham tayyor pishib chiqdi baland bo'lib chiqqan mazasi ham juda yam zo'r bo'lgan ichlari ovvey g'ovvey bo'lib juda judayam zo'r bo'lib chiqqan sizlarga ham tavsiya qilaman qilib ko'rishiglarni hozir mana ichini ham kesilishini ko'rsataman kesilishidan oldin ustiga xohlaganingizcha bezab berishingiz mumkin man ozgina shakar upasdan sepib qo'ydim chiroyli ko'rinish berish uchun mana endi kessak ham bo'ladi bu tortimizni ko'rib turganiglardek tortimiz juda yam yumshoq bo'lib chiqqan kesilishi ham yumshoqqina kesilivapti yoqimli ishtaha sizlarga tavsiya qilamiz qilib ko'ringlar hech ham afsuslanmaysizlar mazasi zo'r chiqadi agarda videomiz yoqqan bo'lsa obuna bo'lishni unutmang va like bosishni sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha agarda savollaringiz bo'lsa komment joyiga yozib qoldirsanglar tez orada javob berishga harakat qilamiz rahmat kattakon sog' bo'linglar